Mamlakat opa, mani endi yaxshi taniysiz. Shu Yashnobod tumani hokimi Baxtiyorman. Kecha yaxshi niyatlar bilan o'sha obodonlashtirishimizda ishlaydigan 320 nafar ayollarimizni bitta joyga to'plab, qo'limizdan kelgancha mana shu bayram oldi chiroylikina tadbirlarni uyushtirdik, lekin oxirida mana sizni kimdir xafa qildi. O'shaning uchun o'zim bugun shaxsan uyingizga keldim. Ko'nglingizni ko'targani, xafa bo'lmang, mamlakat opa. Endi yaxshi niyatda tashkil qiluvdik. Endi mana ko'ryapsizku, bitta odam chiqqan, hammasini mana bunaqasiga aylantirib, sizni ko'nglingizni, sizni kayfiyatingizni to'liq buzilishiga olib keldi. O'sha opani ko'ngillarini olib, kimdir nohaq xafa qildi deb aytdilar. Shuning uchun opa sizni ko'nglingizni ko'targani, bayram bilan o'zimiz shaxsan bir og'iz tabriklab ko'z ko'zga tushib ketdik. Rahmat, shunchalik kelsa, rahmat. Bayramlarni yaxshi o'tkazing. Rahmat. Mamlakat opa, jon opa, sizga nisbatan kim shunaqa nohaqlik qilgan bo'lsa, u odamni обязательно biz topamiz va chorasini ko'ramiz. Ayollarni biz qo'limizda ko'tarib yuradigan vaqtimizda biz bitta ayolni xafa qilib o'tirsak, bitta ayolni ko'zidan yosh oqsa, ertalabgacha bularni bittasini ham uxlatganim yo'q. Har doim. Mayli, mani hurmat qilsanglar, sizlarni Alloh hurmat qilsin. Amin. Mandan qaytmasa, Alloh sizlarga boshqa joydan to'ylarga yetkazsin. Iloyo bolalaringizga bosh bo'ling. Moshinasida shamol esib, martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin. Amin. Allohu akbar. O'zi faqat to'ylarga buyursin. Amin. Allohu akbar. Aytganlaringiz kelsin. Mani yoshim Rahmat sizga kattakon. Bayramlaringiz Rahmat. bilan. Sizni ham. Sog' bo'ling. Hech ham xafa bo'lmang. Mayli, rahmat. Shunchalik kelibsizlar. Rahmat. Baraka topinglar. Bayramlaringiz bilan sog' bo'ling, o'zingiz ehtiyot qiling, o'ylamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Hammalar. Xo'p, rahmat.